Oy, sen bilan bor-ku biz. Hali buyuk-buyuk joylarga borib, Dubaylarga boramiz, tushundingmi? Men xo'rozim. O'zimni yagonam bor. Qiz. Voy, nima tosh otsa? Bir marta otdi indamin, ikki marta otdi indamin. Oma aytib qo'y, xo'rozlarim seni dastingda tuxum qilib qo'yibdi. Nega aytaman? E, kimga aytsa aytadi, chaqirli bo'lsin. Men xo'roz o'zman, hech kimdan qo'rqmayman. Sonor kelibdi. Kim kelibdi? Problema kelmasa bo'ldi. Nomini Sonor kelibdi. Kim u? Bu dedomdan davrlarda eski xo'roz o'zim. Voy, libolar kelishmaydimi? Bizni yutib olisholmaydi, xo'rozimizni yutishadi. Men ichkarida bo'laman, chaqir. Xo'rozim, xo'rozim. E, keling. Siz bilan gaplashadigan gap bor edi, o'tiringchi. Ko'zini ko'r qilib qo'yibsiz-ku. Sizmi o'sha xo'rozlarni chiqazish bo'yicha chempion? Ha, xuddi o'zlari bilanlar. Men makyollar chiqazish bo'yicha chempionman. Hozir-ku, nima gap? Mani.